Assalomu alaykum do'stlar, kanalimizga xush kelibsiz. Siz bilan Abduhalim Bro. Albatta obuna bo'ling va bizni kuzatib boring. Qashqadaryo viloyatining Nishon tumani Tolimarjondagi holat. Gaz osmon bo'yi yonayapti. Marhamat videolarni birgalikda ko'ramiz. Yaqin umuman bor bo'lmaydi. Dahshat. Kamida 500 metr bu turib syomka qilinadi. Buni qarayla, visokiga chiqib ketyapti. Yo, bunda Tolimarjon deyu.